6 aydan 5 yaşgacha bo'lgan bolalar o'rtasidagi isitma vaqtida bo'ladigan sudurgil haqida gaplashamiz. Sudurgi bu tutqanoq, talvasa deb nomlanadi. Sudurgi bo'lish uchun bolada 2 narsa bo'lishi kerak. Birinchisi bu genetik faktor, ikkinchisi bu isitma. Bolada mana shu 2 omil bir vaqtning o'zida jam bo'lsa, demak bu bolada sudurgi bo'lish ehtimolligi yuqori bo'ladi. Odatda sudurgilar umumiy bolalarning soniga nisbatan oladigan bo'lsak, 2-5% da uchraydi va sudurgilarning davomiyligi juda ham ko'p holatda 5 daqiqagacha davom etadi. Kamdan kam holatlarda 5 daqiqadan ortiq davom etishi mumkin. Sudurgi vaqtida nima qilish kerak? Ota-onalar qilish kerak bo'lgan narsa, sudurgi bo'lgan bolada darhol agar og'zida oziq-ovqat moddalari, o'yinchoqlar yoki boshqa narsalar bo'ladigan bo'lsa, darhol og'zidan shu narsalarni olib bo'shatish kerak. Bolani yonbosh holatda yotqizish kerak, nafasi oson bo'lishligi uchun. Shu bilan bir vaqtda tez yordamga qo'ng'iroq qilish kerak yoki yaqin orada shifoxona bo'ladigan bo'lsa, u yerga olib borish kerak. Nima qilmaslik kerak? Bolani og'ziga qo'l qoshiq, metal, shpatel va hokazo narsalarni tiqish umuman mumkin emas. Bu holatda siz birinchi navbatda ko'rsatadigan asoratingiz tishlarni sindirishingiz, og'iz bo'shlig'ini yirtishingiz, tillarni jarohatlashingiz mumkin. Og'ir holatlarda esa qo'l tiqish orqali bolada nafas yetishmovchiligini kuchaytirib, buni orqasidan keladigan miya shishlarigacha olib kelishingiz mumkin. Bu holatlar bizni tajribalarimizda juda ham ko'p kuzatilgan. Shunday holatlar bo'lganki, ota-onalar qo'lini tiqib, og'ziga xuddi tilini ushlab qolaman degan maqsadda qo'lini tiqib, o'sha 10-15 minut daqiqada qo'lini tiqib olib kelishgan biz oldimizgacha va ungacha bolada nafas yetishmovchiligi rivojlanib bo'lgan va og'ir asoratlarga olib kelgan. Shuning uchun bolani og'ziga hech narsa tiqish mumkin emas, til hech qayoqqa ketib qolmaydi. Umuman hech narsa tiqmang bolani og'ziga.